Yo'q, hamma-hammaga salom do'stlar. Voy, bu nima? Qaroqchilarning uyimi? Yo'q, hamma-hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Bunyod 2014 bo'ladi. Bugungi videoda men oddiy Minecraft emas, boshqacha Minecraft o'ynashga qaror qildim. Hozir men qaroqchilarning makonini topib oldim. Hozir qaroqchilarning makoniga suruvda o'tib, men ularga hujum qilaman. Boshda uxlab olaylik. Video boshlamasdan oldin like va obunalarni bosishni unutmanglar. Hozir do'stlar bizlar suruvliga o'tib olamiz. Settingga kiramiz. Kiritamiz. Bo'ldi mana. Sizlar video boshlamasdan oldin like va obunani bosib qo'yinglar. Qani 1 2 3 go. Qaroqchilarga olg'a. Mana do'stlar hozir qaroqchilar. Yo'q-yo'q. Yeboy. Golemlarni qamab qo'yishibdi. Qani kel davay, kel. Bittasi o'ldi. Bittasini o'ldirdik davay. Biz qaroqchisini o'ldiramiz. Qaroqchisini o'ldirish albatta qiyin. Yo'ma-yo'q bu golemlarni qamab qo'yishganini qaranglar. Hozir aytma. Qaroqchilarga olg'a. Kel davay, kel. Tushib ketdi pastga. Ichkaridan kirib urushamiz. Davay. Qani kimlar bor? Chiqinglar. Kirish yo'lini topish kerak, balanddan kirish kerak. Ё-моё. Ё-моё. Men qaroqchisini o'ldirdim do'stlar, qaroqchisini. Ё-моё, bir deganda o'ldirdim a? Mana bu qaroqchisining kuchi. 99 soat, 99 minut beradi ekan. Yemaydi. Ё-моё, mana ichkari hozir ichkariga borib hujum qilamiz. Ucham bu o'zim mening makonim bo'ladi. Ovozlari eshityapti. Qo'limlarni ham qafasdan. Yebel. Mana bu ham nokont bo'ldi. Ha, yana borma, davay. Boshqa qolmadimi? Qani? Sondiqda nima bor ekan? Sondiqda shuginagina narsa bormaydi. Ye. Damlama qanday damlama ekan? Ichib ko'raylik. Yo, bu daraja beradigan. Shunday qilib men yutdim. Barcha-barchaga xayr. Video yoqqan bo'lsa like va obunalarni bosib qo'yinglar. Yana ko'rishguncha xayr.